Kechaning asosiy jangi boshlandi sharafasi. Yetakchi damlar va gospodalar. Приглашаем участников на октагон. В синий угол октагона приглашается боец из Киргизстана Бектен Жээнбеков. Kechaning asosiy jangi dastavval Ko'kburchakka Qirg'iziston vakili Qo'sh shahridan 27 yoshli 4-0 rekordga ega bo'lgan Bekten Jembekov chiqib kelmoqda. Его соперник приглашаем на красный угол. Сухров Рахимбеков. А он и Рахибе. Катта тежрибеге ге болган спортчимиз. Самарканд вилоятидан, Самарканд шаҳридан. Музаффар Раҷабов, Мурод Азимов шогирди. Амур Тимур клуб аъзоси. 12-6 rekordga ega bo'lgan Suhrob Rahimbekov.
Сухроб Рахымбеков. Рефери Дадахон Хасанов. Сонги Коштанова берілді. Барча ва барча стайор. Музафар Ачав Фальбату шогуды шықанда хайджон. Чеки юқ. Брос базын ортық чекенлігіні хам. Айты бұт япмыз. Демак. Брос оғыррақ. Рахымбеков. Брос, брос. 1 килограмм атыге. 1 килограмм хамима 800 грамм. 800 грамм оғыррақ екен. Дейлі бір қыр дегені. Jang boshlandi. Jang boshlandi. Tayyorlayapti Rahimbekov. Endi tajriba katta Suhrobda. Lekin mag'lubiyatsiz odimlayotgan raqib Bekten Jembekov. Buni ham e'tirof etamiz. O'q chap qo'l yon tarafga mazarba o'tdi. Low kick bilan javob qaytardi Rahimbekov. Yana chap qo'l masofani his qilyapti. Qirg'iziston vakili oldingi kirib bordi. Middle kick. Yaqinlashyapti, yaqinlashyapti. Qirg'izistonlik jangchi. Loud gematoma boshlangan Qirg'izistonlik jangchi, ammo shunga qaramasdan oldinga qarab kelyapti o'ng qo'l. Cross ustidan ketdi, ammo yaqinlashdi. Qirg'iziston vakili va takedown amalga oshirmoqchi. Rahimbekov parterda ham kuchli. O'ng qo'l qisqa masofa bosimni oshiryapti. Qirg'izistonlik jangchi boshlar ham to'qnashib ketdi. O'ng qo'l qisqa masofadan zarba ham yo'lladi. Shuning uchun kiklarni oshirish kerak. Gematoma paydo bo'lgan qirg'izistonlik jangchida Rahimbekov.
Middle kick. On call cross. Yan qisqiryapti, qisqiryapti Qirg'izistonga kelib. Front kick. Biroz faollashdi Rahimbekov. Jayni parterga o'tkazish ilinjida emas. Xirob. Do'stlar, mana shu raund yakuniga yetgach albatta barcha muxlislar kutayotgan Roma uchrashuvi davom etadi. Mana shu o'yinning tanaffusida jayning qolgan qismini ko'rasiz. Hech narsa o'tkazib yubormaysiz. Qisqa fursat. Jayni kuzatishda davom etamiz do'stlar. O qanday zarba! Yo'llashga muvaffaq bo'lmoqda Suhrob Rahimbekov. Ammo bog'ladi darhol. Qirg'izistonlik jangchi o'ziga kelib olish uchun ham turish kerak o'rnidan Suhrob. Turish kerak, zarbalar yo'llayapti. Klassik uslubda. Uch burchak holatiga tushib qolmaslik lozim. Oh, murakkab holat yo'q. Chiqib ketdi vaziyatdan. Zarba ham yo'llayapti. Yana uch burchak, ikkinchisi qulf solishga berish kerak emas. Qulf solishga berish kerak emas. Suhrob bermadi. Va mana bunday hammer fist. Aniq mo'ljalga bordi zarba, yana yo'llayapti. Rahimbekov tajribasini ishga solishga muvaffaq bo'lmoqda. Belni nazoratga olyapti, ammo raqib ham anolardan emas, ko'rsatmoqda. Berish kerak emas. Suhrob Kimura hozir. Ah, qanday qiyin holatda. Chiqib ketdi-ku Kimuradan, lekin raqibga imkoniyatni boy berib qo'ydi. Joylashuvni raqibga boy berib qo'ydi. Va chuqur himoya mumkin emas. O'z ustidan o'dirib tashlashga harakat qilib ko'radi. Ko'p zarbalar. Endi to'g'ri himoyaga, lekin vaziyatdan unumli foydalangan holda hozir zarba yo'llashga harakat qilib ko'rmoqda. Qirg'izistonlik jangchi. Murakkab holat yo'q, bermadi, ammo zarbalar to'xtamayapti. Chuqur himoyada Dadaxon Hasanov ogohlantirmoqda. So'nggi 10 soniya. Bo'ldi, raund yakuniga yetdi. Juda ko'p zarba. Holat qanday? Reportajimizni davom ettiramiz qadrli do'stlar. Yig'ishtirib olish kerak o'zim deb aytib o'tishmoqda. Ha, imkoniyat bo'lyapti. Tarozi palas goh bir goh ikkinchi tarafga o'tib ketmoqda. Kapa qolib ketibdi. Murod Azimov. Suhrob Rahimbekovga ikkinchi raund. Suhrob, dadillik bilan oldinga qarab bordi. Yaqin masofaga borib chang, chap qo'l yon taraflama zarba mo'ljalga bordi. Rahimbekovda. Zarba o'tmadi va takdaunga qarab boryapti. Ammo bermadi hozircha Suhrob. Baribir maqsadga erishmoqda.
Çıkış gerek, çıkış gerek vaziyetten. Mount holatı da, Mount holatı da. Çukur himoyaya o'tib ketdi, mumkin emas. Çukur himoyada Suhrob. Oh, qanday yana zarba qabul qilib olmoqda. Yana yana zarbalar. Dadaxon Hasanov imkon beryapti hozircha. Oh, qo'l o'tkazib oldi. Endi chiqib ketish juda ham qiyin bo'ladi. Juda ham qiyin bo'ladi Suhrob Rahimbekovga. Aylanib olishga harakat qilmoqda. Zarbalar yana. Qarshilik ko'rsatmoqda. Oh, hammer fist. Armbarga tayyorgarlik ko'rayotgan edi. Buni sezgan Suhrob Rahimbekov darhol o'girilib oldi, ammo yana chuqur himoyada. Faol himoya so'ralyapti Dadaxon Qasanov tomonidan. Ko'p. Bola. Jang yakuniga yetdi, qadrli do'stlar. Chuqur himoyada qolib ketdi Suhrob Rahimbekov. Va bu mag'lubiyat. Rasmiy g'olibni e'lon qilish payti ham keldi. Итак, друзья, в этом бою на втором раунде. Вторая минута 21 секунды с техническим нокаутом. Техник нокаут. Зарбалар yog'dusi bilan. Senior Black. Bekten. Bekten. Jembeka. Bekten Jembekovning qo'li baland ko'tarilyapti. Qadrli do'stlar, takrorlab qayd etib olganingizga havola etiladi. Shuning bilan ITFC Andijon viloyati hokimi kubogi uchun ITFC 8-chi turniri o'z nihoyasiga yetdi. Biz sizlar bilan bir-biridan qiziqarli o'yinda jang guvohiga aylandik va mana shu bahslarni, mana shu janglarni siz bilan birgalikda O'zbekiston Milliy televizion kompaniyasi sport telekanalining ahil ijodiy jamoasi faoliyati olib bordi. Rejissyor Davron Mansurov, sharhlovchingiz Sardorbek Rahimov. Ko'rishguncha do'stlar. Demak, do'stlar, bu Andijon viloyati hokimi kubogi uchun o'tkazilgan ATFC 8 turniri edi. Hurmatli xonim